Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi tomonidan otalik qilingan Andijon shahridagi 4-inchi son kasb hunari maktabida ham bir bo'lsak yagona xalqmiz, birlashsak vatanmiz shiorosida birinchi qo'ng'iroq tadbiri bo'lib o'tdi. Unda Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining o'rinbosari podpolkovnik Jonibek Davronov ishtirok etib, viloyat ichki ishlar boshqarmasi rahbariyati, shaxsiy tarkibi, ko'p ming sonli faxriylarimiz nomidan mamlakatimizda keng nishonlangan mustaqilligimizning 33 yillik bayrami hamda barcha o'quvchilar intiqib kutayotgan yangi o'quv yili bilan samimiy muborakbod etdi. Shu bilan birgalikda kasb hunar maktabiga yangi qabul qilingan o'quvchilarni o'z ustida tinimsiz ishlab olgan bilimlarini kelajakda vatanimiz ravnaqi yo'lida safarbar etishlarida omad va zafarlar tilandi. Bir bo'lsak yagona xalqmiz, birlashsak vatanimiz shiorosida o'tkazilgan mustaqillik darslarida o'quvchilarga xalqimizning 33 yil davomida erishgan yutuqlari, prezidentimiz va hukumatimiz tomonidan amalga oshirilayotgan islohotlarning mazmun hayoti borasida atroflicha ma'lumotlar berildi. Shuningdek, mamlakatimizda mustaqillik yillarida, xususan so'nggi yillarda ijtimoiy, siyosiy, huquqiy, iqtisodiy, ma'naviy, ma'rifiy, tashqi siyosat va xavfsizlikni ta'minlash borasida erishilgan yutuqlar, amalga oshirilgan ishlar mazmun mohiyati, ta'limdagi islohotlar, yoshlarni qo'llab-quvvatlashga qaratilgan davlat siyosati va boshqa bir qator ko'rsatkichlar va erishilayotgan yutuqlar to'g'risida ham batafsil tushunchalar yetkazildi. Shu fursatdan foydalanib, 4-inchi son kasb hunar maktabi o'quvchilarini boshlangan yangi o'quv yili bilan tabriklab, vatanimiz ravnaqi yo'lida doimo halol mehnat qiladigan insonlar bo'lib ulg'ayishlarini tilab qolamiz.